Avtomobilga LED lampa qo'ysa bo'ladimi? Buning uchun jarima bor yoki yo'q? Avtomobil ishlab chiqarishdan to'xtagan yoki to'xtamaganligidan qat'iy nazar, O'zbekistonda avtomobilga LED lampa qo'ysa bo'ladi. Buning uchun qonunchilikda chora yoki javobgarlik yo'q. Faqatgina muhim tomoni uni standart bo'yicha o'rnatish kerak. Albatta, haydovchilarga yuborib qo'ying. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Endi LED yoki BLED yoki ksenon yoki biksenon nimaga mumkin yoki mumkin emas degan sahifani boshlayman. Bugun birinchi qismi sizga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan LED Zimmer'ni ko'rsataman. Mana bu yerda nima yozilgan? 45 vatt 4200 lumen. Bu LED'ni blizniga hech qatga qo'yish mumkin emas. Sababi GOS'da chotka yozilgan. GOS O'zbekiston davlat standartida yozilgan. Agarda 2000 lumendan ko'proq bo'lsa svet kuchi, to уже avtokorrektor bilan amovatel qo'yish shart. A bu yerda 2000 lumendan ko'proq yozilgan. Demak, уже bu noqonuniy. Shu sahifamni davom etaman va yanada boshqa qism navbat-navbat chiqaraman. To есть bitta emas, уже ko'proq ko'proq video chiqaraman. Nimaga mumkin, nimaga mumkin emas. Salomat bo'linglar.